Bismillahirrahmanirrahim. 10-chi darsga kelgan ekanmiz. Bu alifbodagi nomi, bu harfni zal deyiladi. Biz oson bo'lish uchun z qilib qo'ydik. Bu kichik z degani qovus ichiga olib qo'ydim. Anu zdan farqli bo'lsin deb z. Chuchuk z bu. As deganda chuchuk z bor edi. Bu chuchuk z bo'ladi. Tirlovchi ikkita tishni orasidan chiqib turadi. Xo'p. Iz. Muz. Azin muz muz masti muz xuz oz zuba zuba zuqa zuqa tebratamiz zuqa zar zar birinchi zani etamiz keyin ani etamiz bir to'lasa zar bitta deytmaymiz zar birinchi zani to'lamiz keyin ani zar munzu munzu yoki munzu qilib o'qisak ham bo'ladi. Iznu iznu bazlu zikru zikru zihnu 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 zahab zahab bu b harf bu harf bu z harf zahab mazhab bu m harf mazhab zahala bu l harf bu h harf bu z zahala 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 yazhalu bu y harf yazhalu bazala bu b harf pastda bitta nuqta bo'lsa b ikkita bo'lsa y bazala bazala yabzulu yabzulu birinchi zani etamiz keyin uni etamiz yabzulu yabzulu bani tebratamiz yab yabzulu azhaba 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 yuz yuz bu yerda sukun qolib ketibdi yuzhibu yuzhibu zifru zifru bu oddiy z zifru bazlu bazlu abzal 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 xo'p bu zo harfi deyiladi bu ham xuddi shunday bunga o'xshab tilli uchi ikkita tishni orasidan chiqadi faqat tilning oxirgi qismi go'shtli tomoni tepaga ko'tariladi ya'ni tanglay tomonga ko'tariladi mana bu zo harfida bunda esa ko'tarilmaydi shunda man yulduzcha qildim farqli bo'lsin deb z qilib oson bo'lsin o'zi alifboning nomi zo deyiladi zo eslatib o'tay tepasidan a kes oga aylanadi zo zi zu nuqtasi bo'lsa to bo'lar edi to ti tu nuqtali bo'ldi zo zi zu bo'ladi hop o'qiyman zon zon zil qoz qozmas qozza tepasidan akasi olganlanadi qoz qoz haz haz az azmas az azini aynni bildiramsa az laz lini boshda keladigan shakl laz bu zo bir xil qaranglar boshida ham o'rtasida ham oxirida ham deyarli bir xil unaqa qiyinchilik tug'dirmaydi zofaru zofaru rini yo'g'on qilamiz nazor mana bu f harf bu r harf bu n harf bu r harf nazor tepasidan a kelsa oga aylanadi nazar emas nazor hazor hazor ha qilib o'qiymiz haga o'xshab qolmasin dumonlar haga o'xshab hazor zomar zomar zolaf zolaf mana bu m harf bu l o'rtada keladigan shakli bu f izom mana bu yerda ham sukun bo'ladi qolib ketibdi izom izom nazmu nazmu mana bu m harf bu n harf zolfu zolfu zilfu zilfu
حظلو حظلو ظلمو ظهرو ظهرو mana bu h harf bo'ri shunda zuhru qilib o'qiymiz rni yo'g'on qilmasa zuhru azhar azhar azfar az azfar mazhar mazhar manzor yoki manzor qilib o'qiymiz manzor manzor مظهر مظهر مظلم تخت الشمس كده مظلم ظاهر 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 يظهر يظهر نظر نظر يوكي نظر بوليش ممكن نظر nazora agar to'xtasak nazor bo'ladi harakatini qo'ysak nazora bo'ladi yanzuru yanzuru zolama zolama yazlimu yazlimu intazoma sekin o'qiyapman chunki oramizda yoshlar bo'lishi mumkin, yoshi ulug'lar bo'lishi mumkin. Shuning uchun gohida sekin o'qiyapman. Intazoma, intazoma yoki intazoma qilib o'qiymiz. Hozircha intazoma qilib o'qib turaylik. Yantazimu, yantazimu yoki yantazimu, yantazimu. Keyingisi istazoma. İsta qoymaymiz. Ayni bildiramiz. İstazoma. İs qilib sinni bildiramiz. İstazoma. Yastazimu. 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 Zafar. Ani bu yerda z-lani, dotlani farqli qilib o'qiymiz. Zafar. Zafar. Qaranglar, zafar, zafar. Chiqadigan joy bir xil, faqat nima buni bundan farqi? Buni o'sha tilla orqasi tepaga ko'tariladi. Zafar, zafar. Bunda ko'tarilmaydi. Hazor, hador. Hador. Hadar bo'lib qolmasin, dalga o'xshab, hador. Buni qayerdan chiqishini aytib o'tgan edik. Hador, hazor, hador. Zahru, zahru, dahru, dahru, zaharu, zaharu, za. Birinci z netamiz, keyin a netamiz. Birga aytmaymiz. Za emas, zaharu, zaharu, azharu, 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 a'zam, a'zam. Zam a'zam emas yoki a qilib tebratmaymiz. A'zam. Mimda to'xtaymiz, dimoqda asl g'unni sifatini bildirib ketishimiz kerak, ya'ni mimda dimoqda to'xtab qolamiz. Azgina a'zam. A'zom. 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 A'zam. A'zom. A emas, a'zom. Harflarni tugatdik. Bugungi darsim shundan iborat edi.